vazifadan tashqari odat ko'paytirish kerak. Bilasizlarmi, odat. Bu odat doimiy qiladigan ishingiz odatga kirdi. Vazifa ham, odat ham ko'paytirishingiz kerak. Qarorlaringizni yangi pog'onadan liderlikdan kelib chiqib qabul qiling. Masalan, agar bironta sizga masala tushsa, siz hozirgi pog'onangizdan emas, siz masalan o'shandaqa top lider bo'lganingizda qanday tutardingiz yo'q. Hozirgi pog'onangizdan emas, pog'onangizdan emas, keyingi pog'onada bo'lganingizda qanaqa yo'l tutardingiz. O'shanday qaror qabul qilasiz. Tushunarli? Da. Ну, masalan, shunday bo'ladi, masalan, meni o'rnimda shu ustozim qanaqa qaror qabul qilardi? Bilasizku o'zi. Da, o'sha tasavvuringiz bor-ku, siz ustozingiz qanaqa qaror qabul qilardi shunaqa masalani oldida. Masalan, o'shandan o'zingizdan kelib chiqmas, xohlaydigan darajangizdan kelib chiqib, qaroringizni qabul qilasiz. Sizga yangi bilim beradigan ustoz toping. Endi bir xil odam o'zi motivatsiya bermay qoladi-da. Masalan, uchinchi odam yaxshiroq motivatsiya beradi. Yangi pog'onangizni vazifalarini qo'rqmaslik kerak. Qo'rqamiz-ku, masalan, yangi pog'onani vazifalardan iplilarmikanman, man qilolarmikanman, qanday qabul qilishadi-da, vot har xil qo'rquv bo'ladi oldimizda. Da, da. Endi bu strax odamda существует-da, qancha strax bilan kichigi narsani amal qilsak, işte, vot qo'rqqan narsamiz qilib ko'r. Qo'rqdingmiz, nach bu sandiki. Qo'rqmasangiz yomon ekan, o'rtoqlar. Nima degani? O'zgarmaysiz degani. Qo'rqqan narsangiz o'zgartirar ekan. Qo'rqmagan narsangiz o'zgartira olmaydi sizni. Bitta hikoya aytib beraman. Bir podshoh jangdan keyin asirlarni olib kelar ekanda, shans berar ekan asirlarga. Yedirar ekan, ichirar ekan, to'ydirar ekanda, ikkita eshik ko'rsatar ekan. Mana sizlarga bitta eshikdir ekan, mana shu eshikdan borishingiz mumkin, yoki bo'lmasam tez o'lim, tez o'limga mahkum qilishlaringiz mumkin. Eshikni shunaqa qonlar bilan qilgan ishi shunaqa qonli, shunaqa dahshat, azobligida, azobligi shunaqa ko'rsatib qo'yilganda, shunaqa ishiga borishar ekanda asrlar manzarani ko'rib, yurak dosh bermasdan oson o'limni tanlashar ekan. Ishiyni ko'rib, o'sha manzarasidan o'lim osonroq deb, shunchalik hamma joyi qon. Bir necha marta shunaqa asrlarini shunaqa imkon berar ekan, yedirar ekan, hamma ishiga borar ekanda yana orqaga qaytib, oson o'limni tanlashar ekan. Bir kun xizmatkori tozalar ekanda tozalab interesim qotdi. Nima bor ekan o'zi? Hech kim o'tmadi. Ochmoqchi bo'lganda podshoh kelib qolar ekanda. Podshohim, kechirasiz, men shunaqa qiziqdim, nima bor ekan? Shunaqa hech kim o'tmadi. Menga prosa qiziq bo'ldi debdi. Senga ruxsat beraman ochishga debdi. Ey ochgan ekan, priroda bog'i ekan. Podshohda bog'i ekan, ozodlik ekan. Strax, strax orqasi jannat. Tushunarli? O'sha demak bizga ko'ringan bu eshik aslida orqasida jannat bo'lishi mumkin. O'sha narsani har doim ham qo'rqqan narsamiz, bu bizani asli qo'rqinchli emas, asli o'shani ortida biz xohlagan hayot yotibdi.